Sizchi, зимний balon taqdingizmi? Qishni bir kuni ham qish, ani kuni qor yog'di. Aka, buni oti nima? Hayda. Hayda emas, hayda. Hayda. Hayda, qishda ham hayda, yozda ham hayda. Yuvanyapimga mana. Sardor akam taqib berdilar. Зимний sidan donasi 70 dollardan deyaptilar. Man nomimdan kelganlarga yana скидка qilib berasiz. Dollardan скидка qilib beramiz, aka. Yana kelaversa, 12 dan boshlab 21 gacha bor. Shu Li Pi, ana Dongfeng, BYD, BYD. Зимний shina shart, elektromobilga ayniqsa shart, o'rtoqlar, chunki rekuperatsiya ishlaganda baribir mana bu коробка bilan тормозить qilganinglardagi effekt bo'lmaydi. Shuning uchun anavi ishonch hosil qilish uchun, baribir o'zinglarni обезопасить qilish uchun, xavfsiz bo'lish uchun зимний shina qo'rqmay taqib qo'yaveringlar. Kerak narsa. Shundoq 707 avtotuning kerasida 72 ni конечка si Yunusobodda, shundoq mana shu odam mana shularni o'zlari kutib oladilar, xudo xohlasa, iloji boricha. Taqib, балансировка qilib qo'yib beramiz, aka. Hamma оборудование bor, hamma xizmat bor. Mana biz endi зимний shinani sinovdan o'tkazamiz hozir.